خوش آمدت، از سلام خوش آمدت، نغز میکر سلامتت، یه باز نه آمدت، ای بچه خوش آمدت. سکاشی نگیم نه نپختاری ما نوکتی بزرود این مثل مای پلی بود خانو بلن مدوات فاروس که گپ روات وی آتی نمده مزگیم نقاط بروات
Thank you.
olsan hepsi sebeptir şirin. Gel her şehva olsan hepsi kutaksın. Ne fayda tarsan hepsi şemen zanın. Ağlayı gül narsan söyleme aysanın. Kim ne siver yarsın. Bana göz duy duy duy. Bana göz duy. Yeah,
kerak, shundan boshqa. Marhamat, ikkalaringizni kutib sherati kutman. Sherni tugatib qolishim mumkin. Siz ularni asraguvchi panoh bo'ling. Davrlardan asraguvchi nigoh bo'ling. Ko'nglisini ketmasidan ogoh bo'ling. Bir ayolga nima kerak bundan boshqa? Kursdoshlar, sevishni ip ko'rmasangiz so'zingizda, astagina qiyo boqing ko'zingizda. Shu zahoti jon beradi izingizda. Bir mavuda qon bilan tutxonga nima kerak shundan boshqa? Marhamat. Assalomu alaykum. Man shu kunda rosa orziqib kutdim. Orziqib kutdim, kunlarni so'radim. Qachon shu 19-chi avgust qachon kelarkan? Har zamon Ibragimga chiqaman, Ibragi. Avgust oxiri to'ylar, xonlarga birga boramiz. Shu sizlarni ko'rish niyatiga, shu didorlaringni ko'rish niyatiga man shu uzoq zamondan yetib keldim. Qanaqa holda bo'lsam, mana hozir o'zbekiston kuchkina berib kelgandan keyin mezonlar hammani yoqib o'zgardimi davridan chiqib yuborasiz yoqma lekin bugun javob oli mana shu tog'il o'rnini biz to'qlayib sizlarni bildirlarni ko'rish maqsadi mana shu yerga keldim sizlarni hammalaringizni yaxshi ko'raman ko'rgim keladi nostalgiyam bor judayam kuchli o'sha kuch davrlarni eslab faqat ba'zan endi bizani yoshimizda bilasizlar ko'plar qo'shib ketadi qochgan vaqtda shu bir hammani eslab o'taman paxtaga yurganlarimizni ekzamen topshirganlarimizni va boshqa hokazolarni umuman ish qilib mana shunday xursandman eng baxtli kunlarimdan biri deb hisoblayman shu kunni iloyat hammamiz sog' salomat yuraylik sog' bo'lingizlar hammalaringizni yaxshi ko'raman bilamiz o'rtoqlarimiz do'stlarimiz ko'zi ochib ko'rgan haqiqatdan ham ko'zi ochib ko'rgan dugonalarimiz hammalarimiz endi birimiz bu yoqda birimiz bu yoqda mana ham o'sha rossiyada yurganimga har xil nima bo'lishi mumkin mana el qatori o'zbekistonda pensiyaga chiqdim o'zi ko'rib ishladim otamni to'rttalasi ham rossiyada edi Yeah.